Oq rang yo'q, qizil o'ynadi. Xo'p, bor, mana 2 koeffitsient chiqdi menda, короче. 2 koeffitsient chiqqandan keyin нормальный soqqadan ursanglar bo'ladi. Hamma o'zi hisobidan kelib chiqqan holda. Omadsizlik. O'zi догон qilgandan keyin sekin-sekin omadsizlik beradi. Xo'p, ko'ramiz, догон догон qilib нормальный soqqaga harakat qilamiz. Ekspert kontorasida yangilandi, do'stlar. O'zinglarda virusli kontoralar o'chirib tashlab, Telegram kanalimizga o'tib, ekspert kontorasini yuklab olib, Vikrom promokodda ro'yxatdan o'tib, depozit qilib o'ynasanglar, pul kirgizish, pul chiqazishda muammo bo'lmaydi va нормальный soqqaga harakat qilasizlar, do'stlar. Xo'p, ko'ramiz. Xo'p, yomon emas. Xo'p. Xo'p, нормальный bo'ladi. Sekin-sekin догон bilan нормальный, do'stlar. Xo'p, qizil yo'q, qizil tushsa o'ynaydi. Xo'p, yaxshi. Bor, 0.5. Xo'p, нормальный. Sekin-sekin, mana sekin foydaga kirdik. Mana 4x bor. Yaxshi, choqilladik. Ma, ma, ma. Kayf qil. Ekspert kontorasidan Vikrom promokodda ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar, нормальный soqqaga ega bo'lasizlar. Telegram kanalda bepul stavkalar har kuni o'tyapti. Go.